Akalar assalomu alaykum, barchaga xayrli kech. Akalar, bu chiqarilishda Namangan viloyati Mingbuloq tumanidan mana shu loqchot sotuvga qo'yishdi. Ma'lumotlarni aytib o'tamiz akalarim. Yoshini 8 yoshar deyishdi, balandligi 1.55 plus, yeb ichishi, sog'lomligi, yuvoshligi bari-bariga kafolat berishadi. Xullas, ulug' garantiyalik akalarim. Ulug'ga 100% kafolat beramiz deyishdi. Ekranga nomini yozib qo'yaman. Narxini 3300 dollar narx qo'yishdi, albatta kami bo'ladi, savdolashadigan joy bor akalar. Shu ekrandagi nomerlarga bemalol bog'lanib savdolashsangiz yoki-da qolgan barcha ma'lumotlarni shu nomerlar orqali olishingiz mumkin. Manzili yana bir bor qaytarib o'tamiz. Namangan viloyati Mingbuloq tumani. Aloqaga chiqamiz, barchaga omad.